shavkat banandan ko'proq anor qovundan ko'proq banan xarid qildi shavkat sotib olgan anorlar sonini a bilan bananlar sonini b bilan qovunlar sonini esa Q bilan belgilab olamiz endi esa b plyus qu va a ifodalarini o'zaro taqqoslaymiz qaysi mulohaza to'g'ri va mana bu yerda 3 ta ifoda berilgan ikkitasi tengsizlik bittasi tenglik va eng oxirida buni aniqlash uchun ya'ni taqqoslash uchun ma'lumotlar yetarli emas deyilibdi biz b plus qu hamda a ni taqqoslay olishimiz uchun avval mana shu b q hamda a larning o'zaro munosabatini aniqlab olishimiz kerak mana bu yerda yozilishi bo'yicha shavkat banandan ko'proq anor xarid qilgan ekan bundan kelib chiqadiki anorning miqdori bananning miqdoridan ko'p ekan ya'ni a b dan katta ekan so'ngra mana keyingi ma'lumotga qaraymiz qovundan ko'proq banan xarid qildi bu degani qovundan ko'proq banan degani b ning qiymati mana qudan katta ya'ni bananning miqdori qovunning miqdoridan katta ekan endi mana shu ikkita tengsizlik uchun umumiy bitta tengsizlikni ham yozishimiz mumkin agar a b dan katta bo'lsa b ning o'zi qudan katta bo'lsa demak a katta b katta qu tengsizlik chiroyliroq yozamiz qu tengsizlik to'g'ri bo'ladi bu qo'sh tengsizlik a b va qu larning ketma ketligi yoki teskarisiga o'sish tartibida yozsak qu eng kichigi so'ngra kattarog'i b eng kattasi esa a ekan endi mana bu yerdagi uchta ifodadan qaysi biri to'g'ri bo'lishi mumkin ya'ni b plyus qu hamda a ni taqqoslash uchun mana shu yerdagi ifodalardan qaysi biri to'g'ri bo'lishi mumkin uning uchun biz a b hamda qu larga son qiymatlarni berib ko'ramiz va kichik jadvalcha tuzib olamiz mana a so'ngra b so'ngra Q hamda b plyus qu mana shunday 4 ta ustun hosil qilib olamiz mana bunday ko'rinishda işte. birinchisi mana bu shartga mos keladigan qiymatlarni bera olamizmi ya'ni b plyus a dan katta bo'lishi kerak misol uchun bananlarning soni oltita qovunlarning soni beshta va mana shu ikkisining yig'indisi hozir o'n birga teng bo'ladi va anorning miqdori bananning miqdoridan ko'proq bo'lishi kerak edi demak yettita shunda e'tibor bersak mana a ning qiymati mana a ning qiymati b q ning qiymatidan kichik yoki teskarisiga aytamiz b q ning qiymati a dan katta bundan kelib chiqadiki mana bu ifoda to'g'ri bo'lishi mumkin ekan endi ikkinchi tengsizlikni ham qanoatlantiruvchi qiymatlarni topishimiz mumkin agar banan va qovunning miqdori 6 ta va 5 ta bo'lsa lekin ularning yig'indisi anorlarning sonidan kam bo'lsa bundan kelib chiqadiki a ning qiymati 11 dan katta son bo'lishi kerak demak 12 qiymatni berishimiz mumkin shunda mana bu tengsizlik ham qanoatlantiriladi ya'ni a b dan katta b Q dan katta natijada banan va qovunlarning yig'indisi 11 ta va b plyus qu ifoda endi adan kichik demak mana bu holatni ham hosil qilsa bo'lar ekan keyingi holat banan va qovunning miqdori 6 ta va 5 ta va anorning qiymati 11 ta bo'lsin yana mana shu tengsizliklar qanoatlantiriladi ya'ni qo'sh tengsizlik qanoatlantiriladi anorning qiymati banan anorning miqdori to'g'rirog'i bananning miqdoridan ko'proq bananning miqdori qovunning miqdoridan ko'proq mana o'n bir olti besh banan va qovunning miqdorlarining yig'indisi o'n birga teng va b plyus qu bizda a ga teng bo'lishi ham mumkin ekan mana bu ham to'g'ri bundan kelib chiqadiki aniq bir tengsizlikni yoki tenglikni hosil qilish uchun berilgan ma'lumotlar yetarli emas ekan biz hozir mana bu yerda berilgan vazifani bajara olmaymiz taqqoslay olmaymiz chunki b plyus qu adan katta bo'lishi ham mumkin ekan kichik bo'lishi ham mumkin ekan yoki ular o'zaro teng bo'lishi ham mumkin ekan